Mamlakatimiz prezidentining shu yil 7-8 iyul kunlari Namangan viloyatiga qilgan tashrifi chog'ida past rentabelli adirlarda yong'oqzorlar, pistazorlar yaratish, kovul ekishni tashkil etish orqali eksportni ko'paytirish, shuningdek, kam hosil berib zarar ko'rayotgan tumanlarda paxta maydonlarini keskin kamaytirish va shu hisobga meva-sabzavotchilikni rivojlantirish to'g'risida tegishli topshiriqlar bergandi. Namangan viloyatida uning ijrosi yuzasidan aniq dasturlar ishlab chiqilib, amaliyotga joriy etilmoqda. Samiddin Xudoyorov muttasil 7 yil davomida Chortoq tumani qishloq va suv xo'jaligi bo'limini boshqargan. Keyingi 10 yildan beri esa ko'p tarmoqli fermer xo'jaligiga rahbarlik qiladi. Hududning yer, iqlim va suv sharoitidan kelib chiqib, ekin turlarini joylashtirishda tajriba orttirgan yetuk mutaxassis. U bilan bo'lgan suhbatimiz avvalda asosan adir yerlarida yetishtiriladigan va deyarli 100% nasoslar orqali sug'oriladigan paxtachilikka borib taqaldi. Garchi Chortoqliklar joriy yil qariyb 6000 tonna paxta yetishtirib, shartnomaviy rejani uddalashgan bo'lsa-da, paxtachilik iqtisodiy jihatdan meva-sabzavot darajasiga ko'tarila olmadi. Tumanimizni yuqori hududlar asosan bog'dorchilikka ixtisoslashgan. Keyingi vaqtlarda shu ko'p tarmoqli fermer xo'jaligimizda shu bog'i intensiv bog' yaratishga e'tibor qaratildi. Shu ayniqsa mana shu Polshadan keltirilgan intensiv bog' ko'chatlarini bu yerga olib kelib ekdik. Juda yaxshi o'rnashdi. 2017 yilda ilk marotaba soya ekdik. Soyadan ham o'rtacha hosildorlik har gektar maydonda 30-40 sentimetr tashkil qilyapti. O'rtacha 30 sentimetrdan olgan taqdirimizda ham mana 9 million 10 million daromad bo'lyapti. Bu Chortoq tumani misolidagi birgina taqqos. Agar viloyat miqyosida tahlil etsak, qariyb 79 ming gektar paxta maydonlarining 5dan 1 qismi past rentabelli. Gektardan 15 sentlarga yetar yetmas hosil olinadi. Prezidentimiz viloyatga tashriflari chog'ida aynan xarajat daromaddan ortib ketayotgan paxta paykallari o'rniga qishloq xo'jaligining boshqa ekinlarini joylashtirish, pirovardida davlatga ham, fermerlarga ham manfaat keltiradigan daromad manbaiga aylantirish xususida istiqbolli aniq ko'rsatmalar bergan edilar. Uning ijrosiga Mingbuloq, Pop, Chus, Kosonsoy, To'raqo'rg'on va Chortoq tumanlarida yoki viloyat viloyatimiz bo'yicha jami 30 ming gektardan ortiq ekin maydonlarimizda, shundan 23 ming gektardan ortiq paxta, 7 mingdan ortiq g'alla maydonlarimizdagi hosildorligi past, rentabelligi past maydonlarimizni kontrma-kontr tahlil qilib, ushbu maydonlarda zamonaviy texnologiyalar asosida intensiv bog', tokzor hamda yong'oq, pista, bodom, unabi plantatsiyalarini tashkil qilish, shuningdek Chortoq tumanini 3 yil ichida to'liq sabzavotchilik tumaniga aylantirish, Mingbuloq tumanimizda qalampir yetishtirishga ixtisoslashtirish bo'yicha bir qator loyihalarni amalga oshirib kelinmoqda. Qolaversa, 2016-2020 yillarda qishloq xo'jaligini yanada isloq qilish va rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga asosan bal banetidi past suv ta'minoti og'ir maydonlardan jami 15100 gektar, shundan 10100 gektar paxta va 5000 gektar g'alla o'rinlari qisqartirilishi belgilab berildi. Ushbu qaror asosida 2017 yilda jami 3000 gektar, shundan 2000 gektar paxta va 1000 gektar g'alla maydonlari maqbullashtirilib, o'rniga yangi sabzavot, bog'dorchilik, chorvachilik va boshqa yo'nalishlardagi fermer xo'jaliklarini tashkil etildi. Prezidentimizning tashriflaridagi topshiriqlarga muvofiq kovulchilikni rivojlantirish bo'yicha viloyat assotsiatsiyasi ham tashkil etildi va Chust tumanida kovul yetishtirish uchun 3000 gektar yer maydoni ajratib berildi. Chuqurg'on tumanidagi Baraka meva sanoat servis mas'uliyati cheklangan jamiyat ham assotsiatsiya a'zosi. Faoliyatlari Pop, Chust, Kosonsoy tumanlari adirliklarida yovvoyi holda o'suvchi, eng muhimi Yevropa farmatsevtika sanoati uchun noyob xomashyo hisoblangan kovul mahsulotini yig'ish, qayta ishlash hamda 100% eksport qilishga ixtisoslashgan. Shu qovulchilik bo'yicha Turkiya davlatiga 490 tonna hozirgi kungacha va Yevropa Italiya davlatiga 97 tonna eksport qildik. Mazkur tadbirkorlik subyekti tomonidan yong'oq mag'zi eksporti ham yo'lga qo'yildi va xorijdan bo'layotgan talab kundan kun ortyapti. 66 tonna yong'oq mag'zi eksport qildik. Shu kunda ham hozir 22 tonna mahsulotga shartnomamiz bor. Birlashgan Arab Amirliklariga shu mahsulot tayyorlayapmiz. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, prezidentimizning Namangan viloyatiga tashriflari va belgilab bergan ustuvor vazifalari hudud agrar tarmog'ini yangi pog'onalarga olib chiqyapti.